Assalomu alaykum. Va'da berganimizdek, xiyonat to'g'risidagi mavzuni davom ettiramiz. Bir kunlik bizning so'rovimizga asoslanadigan bo'lsak, jami 989 ta foydalanuvchi, ya'ni turfa olamni kuzatib boruvchi insonlar ayol xiyonatini bila turib, keyin u bilan yashash mumkinmi degan savolga javob berishgan. Ulardan 3 tasigina yo'q, men yashamagan bo'lardim, deya bildirishgan. Qolgan 986 tasi quloqqa shunday yoqimli so'zlar yozishganki, ularni gapirishga til u yoqda tursin, dil ham ojiz. Demak, sizningcha yashab bo'lmaydi. Endi aniq faktlarga va boshdan kechirgan insonlarning fikriga yuzlanamiz. Institut olimlarining tajribasi bir emas, 12 ta oilani bir-biri bilan sevishib turmush qurgan va keyin xiyonatini eshitgan erkaklarning turmush tarzini va uni psixologiyasini, ruhiy ahvolini o'rganishdan iborat bo'lgan. Xiyonatni esa ularning o'zlari uyushtirishgan va to'liq natija bergan. Eslatib o'tamiz, tajriba uchun institut emas, homiylar 2 million dollar mablag' ajratishgan. Maxfiy tajribada bilmagan holda qatnashgan erkaklarning ikkitasi bezori, ikkitasi bank xodimi, ikkitasi politsiyachi, ikkitasi savdo xodimi, ikkitasi sportchi, yana ikkitasi esa e'tibor bering, siyosatchi bo'lgan. Ularning ismlari hanuzgacha oshkor qilingan emas, biroq natija yetarlicha ko'rsatib berilgan. Diqqat qiling, bu nimagadir da'vat emas. Ulardan hech biri 18 kundan ortiq o'sha ayol bilan yashashni xohlashmagan. Xiyonatni bilgandan va to'la iqrordan keyin erkaklarning barchasining ruhiy ahvoli keskin darajada o'zgargan. Bu degani ular kutilmagan ahmoqlikka, ya'ni hatto qotillikka ham tayyor bo'lib qolishgan. 12 ta erkakdan 7 tasi xotinini ayovsiz urgan bo'lsa, 3 tasi ularni yo'qotish payiga tushgan. 2 tasi, ya'ni eng chidamli erkaklar 18 kun yashay olishgan xolos. Bu ham bo'lsa qandaydir maqsad yo'lidagi hayot bo'lgan. Mana natija. Shundan keyin dunyo ruhshunoslari o'zlariga murojaat qilgan ayollarga xiyonat haqida hech qachon erga gapirmaslikni va bilib qolsa ham buni qat'iy rad etishni maslahat berishadi. Balkim bu to'g'ridir, ammo olamda ko'rinmas qonunlar singari ko'rinmas jazolar ham mavjud. Bu ham bo'lsa qalb, iymon kabilardir. Siz nima deysiz?